Hazratlari! Kaytin xiyonat qildi. Fulo, nega? Nega? Nega aynan sen buyuk texnikani qo'lga kiritding? Sen albatta bilmaganding, to'g'rimi? O'sha kuni bu texnika meni ham chaqirgandi. Seni o'tmishing yorqin va porloq, ko'zni qamashtiruvchi yulduz kabi. Fulo, sen kelajakda Shiya yurtining malikasi bo'lasan. Seni hoziring esa xira va nursiz. Faqat kimdirning soyasisan.